Lalkoi naql qilib deydilar. Muhammad ibn Ismoil yoshligida ko'r bo'lib qoladi. Onasi tushida Ibrohim Xalilulloh alayhisalomni ko'radi. Ibrohim alayhisalom unga qarata ko'p duoingiz sababli Alloh taolo o'g'lingizga ko'zini nurini qaytarib berdi deydilar. Tong otgach o'g'lini soppasoq ko'zi ochiq holda ona ko'radi. Subhanalloh. Bu musibat ortidagi hikmatlardan biri. Alloh taolo musibatni beradi-yu, uni ortidan ko'p hikmatlar, manfaatlar, yaxshiliklar beradi. Buni o'sha payt inson bilmaydi, ojizligidan. Taqdir shunaqaki, mana hozirgi zamonamizdagi Buxoriylarning onalariga ham ba'zi imtihonlar berib turadi Alloh taolo. Bizga ham, sizga ham. Farzandimiz xasta bo'lib qoladi, Alloh saqlasin, ko'zi ojiz bo'lib qoladi, o'lib qoladi. Mabodo agar shunaqa musibatlar onalar, otalar kelib qolsa, buni ortida hikmatlar bor. Siz o'ylamang, bu musibat shunday kelib, Alloh meni yaxshi ko'rmaydimi? Nima gunohim uchun? Men nima qildim? Men Allohga shunaqa narsa qilyapti degan kufri, shirki e'tiqodi buzuq odamlarning aqidasi bilan Alloh taologa nola qilmang.